Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi hadana li hada va ma kunna linahtadiya lawla an hadanalloh. Assalomu alaykum hurmatli musulmonlar, aziz mo'min birodarlar. Bugun Ramazon oyining 2-kuni. Kecha aytganimizdek, sahobalar hayotidan tanishtirishlikda davom etamiz. Biz bu Ramazon oqshomlarida sahobalar bilan birga oshno bo'lishlikni ixtiyor qildik. Bizda dinimizda ko'p mavzular bor. Balki bundan-da dolzarb bo'lgan mavzular bordir. Lekin aynan nima uchun biz sahobalar hayotini ixtiyor qildik? Chunki sahobalar hayotida biz uchun hayotimizni to'g'rilashlikka bir tayyor dastur bor. Bundan tashqari Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, alaykum bi sunnati va sunnatil xulafa'ir roshidin al mahdiyyin min ba'di. Sizlar meni sunnatimni ushlanglar dedi. Sizlarga meni sunnatim va mendan keyin xulafoi roshidinlar, shu mahdiyyin to'g'ri yo'ldagi xulafolarning sunnatlarini ushlashlik sizlarga deb payg'ambarimiz aytib ketdi. Undan tashqari bu sahobalar, bu zotlar tirikligida Allohdan roziligini olishgan. Alloh subhanahu va taolo ular haqida "I'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartukum." Xohlagan ishinglarni qilinglar. Men sizlarni gunohinglarni mag'firat qildim deb Badrda ishtirok etgan 315 ta sahobaga aytgan. Bundan tashqari Alloh taolo Hudaybiyada bay'at-i rizvonda qatnashgan 1400 ta sahobaga aytganki, laqad radiyallohu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Alloh subhanahu va taolo shu Hudaybiyada daraxtning soyasida Muhammad alayhisalomga o'limga bay'at bergan 1400 ta sahobadan rozi bo'lganligini aytayapti. Haqiqatda Alloh shu daraxt soyasida bay'at berganlardan rozi bo'ldi. Va alima ma fi qulubihim, ularning qalblaridagi narsani bildi. Bularning qalblari imtihondan o'tdi. Fa anzala sakinata alayhim, qalblariga sukunatni, xotirjamlikni soldi. Fa asabahum fathan qariba, va yaqin kunda bo'ladigan fath bilan bularga xush xabar berdi. Bu fath Haybar fathi edi. Biz bu sahobalarni o'rganishimiz kerak. Hatto sahobalarni o'z o'g'illarimizga, ukalarimizga amakilarini tanigandan ko'ra ko'proq, yaxshiroq tanigan qilib qo'yishimiz kerak. Odamlar o'zini tog'asini qanday taniydi? Amakisini qanday taniydi? Qachon tug'ilgan, nechta bolasi bor, qayerda yashaydi? Xuddi shunaqa sahobalarni shunaqa tanishimiz kerak. Shu zamonani katta olimlardan bittasi aytadi. Yoshligimizda dadam bizga Ibn Umar unday qilgan, Ibn Umar bunday degan, Ibn Umar unday qilardi deb aytaverardi. Dasturxonda ham, yo'lda ham, ketayotib ham aytaverardi. Men o'ylarkanman, bu Ibn Umar dadamning eng yaqin og'aynisi bo'lsa kerak deb yurarkanman. Keyin katta bo'lib, ilm olib o'rgansam, bu Ibn Umar Rasululloh sahobasi Abdulloh ibn Umar haqida aytayotgan ekan deydi. Biz farzandlarimizga tinimsiz shu sahobalarning hayotini o'rgatishimiz kerak. Chunki hozirgi kunda farzand tarbiyasi eng murakkab masalalardan bo'lib qoldi. Farzandlarni buzadigan har xil narsalar, chalg'itadigan, yo'ldan ozdiradigan narsalar chiqib ketdi. Shuning uchun uyda islomiy suhbat bo'lmaydigan bo'lsa, payg'ambarning hadisi bo'lmaydigan bo'lsa, Allohning kalomi bo'lmaydigan bo'lsa, bu farzandlar qayerdan o'rganyapti? Hozirgi kunda butun dunyo musulmonning bolalarini buzishga, ularni shu yo'ldan ozdirishga harakat qilib yotibdi. Biz sahobalarni o'rganishimiz kerak. Chunki bular tirikligida jannat kalitini olib ketgan zotlar. Biz shuning uchun ham bugun sahobalar bilan tanishtirishlikda davom etamiz. Bugungi o'rganadigan sahobamiz hammamiz uchun mashhur sahoba. Juda ko'p o'rganganmiz, juda ko'p eshitganmiz. Bu sahobalarni o'rganishimiz, ba'zilar aytish mumkinki, sahobalar mavzusi ko'p eshitilgan, ko'p aytilgan deyish mumkin. Bu ham to'g'ri, o'rinli gap. Lekin biz sahobalarni tanlaganimiz sababi yana aytamizki, shulardan bir ibrat olishligimiz uchun. Shularga o'zimizni o'xshatishimiz uchun. Odam xolasa ham, xolamasa ham kimgadir qarab yashaydi. Kimdandir ibrat oladi. Bizni ibrat oladiganimiz shu sahobalar bo'lishi kerak. Sahobalardan bugun o'rganadiganimiz birinchilardan bo'lib islomga kirgan sahoba. O'zini mol mulkini Muhammad alayhisolamning yo'liga ayamasdan sarflagan sahoba.
va payg'ambar bilan g'orda birga 3 kun qolgan sahoba va Rasululloh sallam bu sahobani qizlariga uylangan sahoba. Kim haqida gapirayotganimizni tushuntirsizlar? Qaysi sahoba? Abu Bakr roziyallohu anhu. Biz bugun Abu Bakr roziyallohu anhu haqida o'tamiz. Abu Bakr roziyallohu anhuning asli ismi Abdulloh ibn Usmon ibn Omir ibn Amr bo'ladi. Ismlari Abdulloh bo'lgan. Ba'zilar Abdul Ka'ba bo'lgan deshadi. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abdulloh deb o'zgartirib qo'ygan. Kunyalari Abu Bakr bo'lgan. Ismlari Abdulloh bo'lgan, kunyalari Abu Bakr bo'lgan. Ba'zi sahobalar bor, ismlaridan ko'ra kunyalari mashhur bo'lib ketgan. Masalan, Abu Said al-Khudri. Hamma Abu Said al-Khudri eng ko'p hadis rivoyat sahobalardan, yaxshi taniydi. Lekin ismlari haqida ko'pchilik bilmaydi. Atlari Sa'd ibn Sinon ibn Malik bo'lgan. Yoki bo'lmasam Abu Hurayra. Abu Hurayraning ham o'zining ismi boshqa, lekin Abu Hurayra deb tanilib ketgan. Bu ham kuniyya. Abu Bakr roziyallohu anhuning onalari ismlari Salmo bint Sahr bo'lgan. Salmo bint Sahr ibn Omir bo'ladi. Abu Bakrning dadalari Abu Quhofani amakisining qizi bo'lgan. Abu Bakr roziyallohu anhu payg'ambar alayhisalom bilan nasabda 6-boboda uchrashadi. Ya'ni Rasululloh ham, Abu Bakr ham Qurayshdan. 6-ajdodda bular tutashadi. Bu 6-bobosining ati Abu Bakrning Murra ibn Ka'b bo'ladi. Abu Bakr roziyallohu anhuning Abu Bakr deb kunyalanishining sababi Bakr degani arab tilida tuyani erkaliga aytiladi. Arablarda qadim-qadimdan odati bo'lgan, shu farzand ko'radigan bo'lsa, farzandlariga ism qo'ysa, shu davrdagi eng mashhur, o'zlari yaxshi ko'rgan hayvonlar bilan ham nomlashgan. Masalan, asad deydi. Asad degan sher. Shu sher dovyurak bo'lsin deb sher qo'ygan. Fahd, qoplon, namir, yo'lbars, kalb, it shunaqa ismlar bilan qo'yishgan. Abu Bakr roziyallohu anhuning ismlari Abdulloh bo'lsa ham, lekin shu zamonasida shu Bakr degan o'zi erkak tuyani aytar ekan, shu erkak bo'lganligi uchun, ya'ni rujulat sifati, tom ma'nodagi erkak bo'lgan. O'zining so'zining ustida turadigan, bir gapni aytsa, shuning ustidan chiqadigan, ushlagan joyini uzadigan bo'lganligi uchun Abu Bakr deb nomlangan. Abu Bakr roziyallohu anhuning 3 ta ayoli bo'lgan va 3 ta ayolidan 6 ta farzand ko'rgan. Ayollari Qutayla, ikkinchisi Umurmon, uchinchi ayollarning ati Asmo binti Umays roziyallohu anhum jami'an. Asmo binti Umaysdan bir o'g'il, bir qiz ko'radi. Asmodan bir o'g'il va bir qiz ko'rgan. O'g'lining ati Muhammad bo'ladi, Muhammad ibn Abu Bakr, qizining ati Ummu Gulsum binti Abu Bakr bo'ladi. Ikkinchi ayollari Qutayladan katta farzandlari ko'rgan, bu Makkadagi ayoli Asmo binti Abu Bakr, ya'ni Zatul Nitaqayn, va ikkinchi o'g'illari Abdulloh bo'ladi. Bu Abdulloh keyin islomga kirgan. Uchinchi ayollari Umurmondan hammamiz uchun mashhur bo'lgan sahoba Rasulullohning juft halollari Oysha binti Abi Bakr dunyoga kelgan va bularning ukalari Abdurrahmon ibn Abu Bakr. Ya'ni Abu Bakr roziyallohu anhuning 6 ta farzandi 3 ta ayolidan bo'lgan. Yana Abu Bakr roziyallohu anhuning nomlari, ya'ni laqablari, laqab deganda bizda ko'proq salbiy, yomon ismlarga, sifatlarga aytiladi. Arablarda shu nomga, ismga laqab deyiladi. Shu ismlardan bittasi, laqablardan bittasi Siddiq, Abu Bakr as-Siddiq al-Qurashi. Siddiq degani qachon Siddiq bo'lgan? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Siddiq deb nom qo'ydi. Bu ummatda payg'ambardan keyingi eng afzali Abu Bakr roziyallohu anhu. Hatto ba'zilar aytadiki, jamiki payg'ambarlardan keyingi yaratilgan eng afzal inson Abu Bakr roziyallohu anhu. Abu Bakr roziyallohu anhu Siddiq deb nomlanadi. Payg'ambarlardan keyingi eng oliy martaba bu Siddiqdir. Payg'ambarimiz bir kuni Abu Bakr, Umar, Osmonlar bilan Uhud tog'iga chiqdi. Shunda Uhud titrab ketdi. Rasululloh aytdiki: "Ya Uhud, usbut. Fa inna alayka nabiyyun va siddiqun va shahidan." Uhud, sokin tur dedi. Sening ustingda nabiy va bitta siddiq va ikkita shahid turibdi dedi. Rasululloh o'zini nabiy degan, Abu Bakrni siddiq degan va ikkita shahid deb Umar va Usmon ibn Affon roziyallohu anhularga aytgan. Yana Siddiq deb asl aytilishini, nomlanishining sababi payg'ambar alayhisalom Makka da payg'ambar bo'lib kelgandan keyin Makka
Quraysh mushriklari tomonidan yolg'onchiga chiqarildi. Makkaliklar Rasulullohni yolg'onchi dedi, kazzob dedi. Hamma kazzob deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Abu Bakr tasdiqladi. Shuning uchun Siddiq deb demoqdi. Yana Oysha roziyallohu anhudan Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda keladiki, Isro voqeasi bo'ldi. Payg'ambar alayhisalom bir kechada Makkadan Quddus sharifga bordi va Quddusdan Me'roj 7-osmon, undan so'ng Baytul Ma'mur, hatto Sidratul Muntahoga davr chiqdi. Kechasi kechqurun chiqib, tongga yana Makkaga qaytib keldi. Shuni saharda Makkaliklarga aytganda, ular hammasi payg'ambarimizni yolg'onchiga chiqardi. Abu Jahl boshqalar uni inkor qildi. Hatto ba'zi iymon keltirganlar ham bu voqeani aqllariga solib ko'rdida, bu aqlga to'g'ri kelmayapti deb murtad bo'lib ketishdi. Shunda Abu Jahl bu ummatda Firavunni aytdiki, Abu Bakrga, "Oshingiz nima deyapti? Ja, ajoyib gap gapiryapti-ku. Bugun kechasi shu Quddusga borib, shunga yana qaytib ketdi" dedi. Desa, Abu Bakr o'zlari aytdimi? O'zi aytayapti. O'zi aytsa, uni to'g'ri aytdi dedi. Abu Bakr, siz aqlli odamsiz. Biz bu Makkadan Quddusga borishlik uchun 1 oy masofa ketadi, 1 oylik yo'l, qaytib kelishimizga ham 1 oy ketadi. Qanday bu desa, agar o'zlari osmonning tepasidagi gaplarni aytsa ham men buni tasdiqlayman dedi. Shundan keyin Siddiq degan nom olgan deb aytishadi. Abu Bakr roziyallohu anhu yana bitta ismlari Atiq. Atiq deganining ma'nolari ko'p. Atiq degani bittasi Abu Bakr roziyallohu anhuning yuzlari shunaqangi istarali va oq badan bo'lgan, oppoqdan keyin odam bo'lgan. Shuning uchun Atiq xushsurat deb aytishadi. Yana ba'zilar rivoyatlarda Oysha onamiz aytadiki, Rasulullohning uylariga Abu Bakr kirganda payg'ambarimiz anta atiqun minan nar, siz ey Abu Bakr do'zaxdan ozod bo'ldingiz deb aytgan. Atiq degani ozod degani. Shundan Atiq deb aytiladi deydi. Yana ba'zi rivoyatlar keladi-ki, Atiq deyilishining sababi Salmo binti Sahir ibn Omir, ya'ni Abu Bakr onalarining farzandlari tug'ilarkanda o'lib qolar ekan, turmagan ekan. Shunda Abu Bakr roziyallohu anhu tug'ilganlarida onalari ko'tarib Ka'baga kelgan va Ka'bani tavof qilib Allohga iltijo qilgan ekanki, ey Rabbim, mana shu bola atiqun minan maut, o'limdan ozod bo'lsin, habli, mana shu bolani menga qoldirgin, bergin deb duo qilgan va shu bilan Abu Bakr yashagan. Shuning uchun Atiq deb aytiladi deb ikkinchi ismini ham aytishadi. Yana Abu Bakr roziyallohu anhuning ismlaridan bittasi Sohib, Rasulullohning sohiblari. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadiki, "Saniyasnayni izhuma fil ghar, iz yaqulu li sohibihi la tahzan innalloha ma'ana." G'ordagi ikkitani bittasi. Ya'ni Rasul sallam va yana bitta sheriklarda hamrohlari bo'lgan. Iz yaqulu li sohibihi. Shunda Rasululloh o'zining sohiblariga, hamrohlariga aytdiki, la tahzan innalloha ma'ana. Ey birodar, g'amgin bo'lma, Alloh biz bilan deydi. Chunki payg'ambar alayhisalom Makkada Abu Talib vafot etgandan keyin Abu Talib Muhammad alayhisalomning himoyachisi bo'lgan. Harbiy tayanchi bo'lgan. Va Hadicha bint Huvaylid ayollari, Hadicha onamiz iqtisodiy tayanchi bo'lgan. Bular vafot etgandan keyin hatto Muhammad alayhisalomning o'zlariga ham qattiq zulmlar bo'lib ketdi. Abu Bakrga ham zulmlar bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga oldin Abu Talibni borligida qilmagan tazyiqlarini qilishdi. Ko'chalarda to'p-to'p bo'lib uradigan bo'lishdi. Hatto o'zlarini Rasulullohning jonlariga suiqasd qilishga kelishdi. Shunda Alloh taolo bir kechada Muhammad alayhisalomni Makkani tark qilishlikka amr qildi. Va har bir qabiladan 12 ta kishini Rasulullohni o'ldirishga tayin qilib qo'yganda, ularni oldidan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqib ketadi. Ertalab turib qarasa, Rasululloh chiqib ketgan. Bundan alam qilgan Quraysh mushriklari Rasulullohning orqasidan bir izqorni olishadi-da, orqasidan quvlab ketadi. Payg'ambarimiz shu Makkaning tashqarisidagi bir g'orga yashiringan bo'ladi, Abu Bakr bilan birga. Shu yashiringanda Abu Bakr aytadiki, Anas ibn Malik rivoyat qilganda, aytadi, Abu Bakr menga aytib bergan deydi Anas ibn Malik. Quraysh yigitlari quvlab keldi deydi. Biz g'orning ichidamiz. Ustimizda turibdi deydi. Qilichlar yalan boshlangan. Birortasi oyog'ini tagiga qarasa bizni ko'radi. Shunda men qo'rqib ketdim deydi. Chunki shunda birortasi ko'rib qolsa, agar bizni o'ldiradigan bo'lsa, islom dini yo'q bo'ladi yer yuzida. Yer yuziga islom, tinchlik degan islom dini yo'q bo'ladi. Iymon, e'tiqod degan narsalar yo'q bo'ladi, shundan qo'rqib ketdim deydi.
Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga qarab, "Ey Abu Bakr, la tahzan, innallohu ma'ana." Ikkita odam g'orda tursa-yu, uchinchisi Alloh bo'lsa, nima deb o'ylaysan? Ularni tashab qo'yadimi Alloh deb aytdi va menga xotirjamlik berdi deydi. Shundan ulamolar hujjat olishadiki, rahbarlar, ayniqsa islom rahbarlari, xalqlar bir tushkunlikka tushganda ularga bir duh bertirish kerak deydi. Abu Bakr shu yerda kofirlar ko'rib qolsa bizni o'ldirib oladi deb turgan paytda Abu Bakr roziyallohu anhuga Rasululloh sallam iymoniy ruh bergan. Qo'rqmang, Alloh biz bilan deb tavsiya qilgan deydi. Demak, Abu Bakrning ismlaridan bittasi nima ekan? Sohib degan. Chunki Alloh taolo sohib deb aytgan. Yana bitta ismlari Atqo. Sayujannabuhal atqa allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin anhu min ni'matin tujza. Ya'ni Abu Bakr roziyallohu anhu haqida tushgan bu oyat. Sayujannabuhal atqa, jahannamdan Abu Bakr roziyallohu anhu yiroq qilinadi. Allazi, shu Abu Bakr yu'ti malahu yatazakka, mollarini o'zini poklashlik uchun beradi. Din yo'lida molini eng ko'p sarflagan, riyodan uzoq bo'lgan bu Abu Bakr bo'ladi. Butun fazilatlarni o'ziga jamlagan Abu Bakr roziyallohu anhu bo'ladi. Abu Bakr roziyallohu anhu mana islomga kirgandan keyin musulmon bo'lgan juda ko'p qullarni ozod qilgan. Bilol Habashi, Umayya ibn Halaf Qulid. Umayya Bilol islomga kirganligi uchun Bilolga nihoyatda qattiq azob bergan. Qattiq issiqlarda cho'lga, sahroga olib chiqardi, yalang'och qilib yotqizib qo'yardi. Shu qumga agar go'sht qo'ysa pishib ketardi. Tuxumni qo'ysa pishib ketardi. Shunga yalang'och qilib Bilolni qo'yib qo'yardi. Bu ham yetmagandek qamchi bilan urdirardi. U ham yetmagandek shu ustiga katta toshlarni qo'yib qo'yardi, azoblansin derdi. Yana Bilolni bo'yniga bir ip o'tkazib, yosh bolalarga berardi. Bilolni yosh bolalar Makkaning ko'chalarida yetalab yurishardi. Buni ko'rgan Abu Bakr roziyallohu anhu musulmon odam shunaqa xorlanadimi deydi, Umayyadan juda katta pulga sotib oladi. Yana Omir ibn Fuhayra, Zinniraga o'sha cho'ri pullarni ham sotib olgan. Zinnira Abu Sufyonning cho'risi bo'ladi. Islomga kirgandan keyin Abu Sufyon shunaqangi qattiq uradiki, hatto ko'zlari ko'rmay qoladi. Ko'z ko'rmay qolganda Abu Sufyon Zinniraga aytadi, shu bizni dindan, Huboldan yuz o'girganingdan shu Hubol seni jazolayapti, ko'zingni olib qo'ydi deydi. Bu gap Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga keladi, Rasululloh duo qiladi, Zinniraning ko'zi ochilib ketadi. Abu Bakr buni ham sotib oladi. Abu Bakr roziyallohu anhu juda ko'p qullarni sotib olgan. Ko'p qullar sotib olgandan, qullar hammasi yo ayollar bo'lgan yoki nozik bir zaifalar bo'lgan. Otalari Abu Quhofa aytadi. Abu Quhofa Makka fathida islomga kirgan. Onalari Salmo avvalroq islomga kirgan. Abu Quhofa otalari aytadiki, Abu Bakr, ey o'g'lim, sen nuqul shu bir ayollarni, qarilarni, bir quvvatsizlarni sotib olyapsan deydi. Undan ko'ra bir kuchliroq yoshlarni sotib olsang, keyin uni ozod qilsang, bir kuningga yaraydi, bir xizmatingni qiladi deydi. Mesela Abu Bakr aytadiki, otaginam deydi. Men bularni ozod qilayotgan bo'lsam, o'zimga bir ishlatish uchun ozod qilayotganim yo'q, balki Allohning roziligi uchun ozod qilyapman deydi. Shunaqa qilib ko'p qullarni ozod qilgan. Bundan tashqari yana Abu Bakr roziyallohu anhuning ismlaridan bittasi Avvah bo'lgan. Avvah degani qalblari muloyim, odamlarga achinadigan, muloyim tabiatli odam bo'lgan ekan. Hatto shunaqangi muloyim bo'lganki, qachon Qur'on o'qiydigan bo'lsa, yig'lab o'qirdi deydi. Bu Abu Bakr roziyallohu anhuning ismlaridan bittasi. Abu Bakr roziyallohu anhu Fil voqeasidan 2 yil 6 oydan keyin tug'ilgan. Fil voqeasidan 2 yil 6 oydan keyin tug'ilgan va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kichikroq bo'lgan. Abu Bakr roziyallohu anhu islomdan avval ham aroq ichki ichmagan. Sanamlarga ibodat qilmagan va sanamlarga, butlarga atab qo'yilgan qurbonliklardan yemagan. Shunaqangi tabiatan pokiza odam bo'lgan. Islomdan avval ham. Shu qavmini butlariga, qavmini urf-odatlariga rioya qilmagan. Abu Bakr roziyallohu anhu aytadiki, otam shu endi aqlimni taniganimda yetalab Hubolni oldiga olib keldi. Va menga shu Hubolga qanday ibodat qilishni o'rgatdi. O'rgatdi-da, meni tashab chiqib ketdi. O'tirdim deydi. Hubol bu shu paytdagi butni ismi. Qarab o'tirdimda Hubolga aytdim: "Ey Hubol, men ochman, meni to'ydir" dedim. Undan sado chiqqan yo'q. "Ey Hubol, men kiyimsizman, kiyintir" dedim. Undan sado chiqqan yo'q. Shunda aytdimki,
Men och bo'lsam to'ydirmasin, kiyimsiz bo'lsam kiydirmasin, sendan nima naf menga dedim. Va shu yerda turgan bir toshni oldimda, tosh bilan bir urdim. Shunda Hubol ontarilib tushdi-da, men o'rnimdan turib chiqib ketdim deydi. Abu Bakr roziyallohu anhu savdogarlik bilan shug'ullangan, tijorat bilan shug'ullangan. Abu Bakr roziyallohu anhu Muhammad alayhisalom payg'ambar bo'lib kelgandan keyin birinchi bo'lib islomga kirgan. Yoshlardan Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu birinchi iymon keltirgan bo'lsa, Abu Bakr roziyallohu anhu shu yosh kattalardan birinchi bo'lib islomga kirgan sahoba bo'ladi. Abu Bakr roziyallohu anhu da islomga kirgandan keyin 3 ta yo'nalish bo'yicha ish olib borgan. Birinchilari Abu Bakr roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytadiki: "Ya Rasululloh, xuz min mali fa innahu ma akhadtahu khayrun li mimma abqayta li." Ya Rasululloh, meni molimdan, mulkimdan xohlaganingizcha oling, xohlaganingizcha dinga sarflang, shu islom yo'lida deydi. Chunki olganingiz menga qoldirganingizdan ko'ra yaxshiroq deydi. Olgan narsangiz yaxshiroq qolgandan ko'ra deydi. Ya'ni molini nihoyatda sarflagan. Ikkinchisi, shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadiki, vafot etayotganda aytadi: "Kim bizga yaxshilik qilgan bo'lsa" deydi. Ya'ni Muhammad alayhisalom o'lim to'shagida yotibdi. Kim bizga yaxshilik qilgan bo'lsa, kim biz uchun, dinimiz uchun mol-mulkini sarflagan bo'lsa, hammasiga qaytarib qo'ydik deydi. Illo Abu Bakrniki qoldi deydi. Abu Bakrga yaxshiligiga biz javob qila olmadik. Shoyat Alloh uni rozi qilsin. Ikkinchisi, Abu Bakr roziyallohu anhu payg'ambarimizning himoyachisi bo'lgan. Doim ertalabda ham, kechda ham Rasulullohdan xabar olardi. Doim birga bo'lardi. Bir kuni odamlar keladida Abu Bakrga aytadiki, "Sohibingizni, sherigingizni Ka'bani ichida uryapti" deydi. Muhammad alayhisalomni Ka'bani ichida ham urishgan. Bu yo'lingdan qayt, to'xtab, bizni bolalarimizni chalg'itma, adashtirma deb Quraysh mushriklari Ka'bani ichida ham Muhammad alayhisalom urgan. Bu islomning birinchi karvonlari hammasi dasturxonlari to'rida o'tirmagan. Bu din bizga shunaqangi qiyinchiliklar bilan, azoblar bilan, ta'ziqlar bilan yetib kelgan. Uryapti deganda Abu Bakr roziyallohu anhu yugurib boradi. Robbim Alloh deganligi uchun shunaqa azob desizlarmi deb Rasulullohning ustiga o'zini tashlaydi. Shunda haliga Rasulullohni to'xtatishda urishdi, Abu Bakrni bir chekkaga olib, do'pposlab ketishadi. Shunda urayotganlardan bittasi Omir oyoq kiyimi bilan Abu Bakr roziyallohu anhuning yuziga tepadi. Shunaqangi betiga teparadi, betlari ishib ketgandan old tomoni qaysi, orqasi qaysi bilinmay qoladi. Qattiq urgandan qattiq ko'p qon chiqqanidan Quraysh bo'ldi, Abu Bakr o'lib ketadi deb o'ylashadi. 5-6tasi bo'lib Abu Bakr roziyallohu anhuni shu uyiga tashlab ketishadi. Abu Bakr roziyallohu anhu behush qoladi. Hamma bo'ldi, endi Abu Bakr o'ladi deydi. Ko'zini ochadi, qarasa onasi yonida turibdi. Onasiga aytadiki, "Rasulullohga nima bo'ldi? Rasulullohga nima bo'ldi?" deb so'raydi. Shunda onasi, "Bolam, Rasulullohni qo'yib tur. Hali onasi islom kelmagan u paytda. O'zingni o'yla, men suvni ichib ol" deb beradi. "Biror bir suv ichmayman, ovqat yemayman to Rasululloh haqida xabar aytmagunicha. Men qayerdan bilaman Muhammadni" deydi. Shunda Abu Bakr aytadiki, "Siz Ummu Jamilnikiga boring, shunda xabar bor" deydi. Onalari Ummu Jamilnikiga keladi. Ummu Jamil shu yerdagi bir muhojira ayollardan, islomini yashirgan bo'ladi. Uni musulmon bo'lganini hech kim bilmaydi. Onalari kelib, "O'g'lim Abu Bakr shu Muhammad haqida so'rayapti. Uni holi qanday?" deydi. Ummu Jamil, "O'g'lingni ham tanimayman, Muhammadni ham tanimayman" deydi. Shunda Abu Bakr onasi hayron bo'ladi. Ummu Jamil hatto Abu Bakrning onasidan ham musulmon bo'lganini yashiradi. Shunda Ummu Jamil aytadiki, "Xola sen o'g'ling oldiga birga boraman" deydi. Ha, birga keladi. Keyinda Abu Bakr Ummu Jamilga, "Rasulullohga nima bo'ldi? Holi qanday?" deb so'rasa, "Yonimda onangiz turibdi-yu, onamni qo'ya ber" dedi. Rasulullohga xabarini berdi. Shunda aytadiki, Ummu Jamil, "Rasululloh sog', salomat, hozir falon joyda sahobalar bilan gaplashib da'vat qilib o'tirdi" deydi. Shunda Abu Bakr aytadi, "Hozir dedi, meni Rasululloh oldiga boringlar, ko'zim bilan ko'rib sog' ekanligini" deydi. Onalar aytadiki, "O'g'lim, hozir odamlar ko'p, qadam ovozlari sal tinsin, kech payt oboramiz" deydi. Qorong'i tushganda bir tomonlardan Ummu Jamil tushadi, ikkinchi tomonlardan shu onalari ko'tarib Rasulullohning hujralariga olib keladi, Rasululloh bilan ko'rishadi, quchoqlaydi va shu yerda o'tiradi. Shunaqangi fidoyi bo'lgan sahobalardan Abu Bakr. Abu Bakr roziyallohu anhu doim payg'ambarimizni ertalabda ham, kechda ham ziyorat qilardi. Yolg'iz qo'ymagan Makka da ham. Yana 3-chi fazilatlaridan Abu Bakr roziyallohu anhu islomga kirgandan keyin islomning da'vatchilaridan bo'lgan. Abu Bakrning qo'lida juda ko'p mashhur sahobalar islomga kirgan.
Juda ko'pchiligi Abu Bakrni da'vati bilan bo'lgan. Abu Bakr roziyallohu anhu da'vati bilan mana 10 ta jannatga bashorat qilgan sahobalar bor. Bularning 10 ham makkalik, qurayshi, muhojirlardan. Shulardan 5 tasi Abu Bakrning da'vati bilan islomga kelgan. Zubayr ibn Avvom, Talhat ibn Ubaydulloh, Abdurrahmon ibn Avf va Sa'd ibn Abi Waqqos roziyallohu anhu, Usmon ibn Maz'un, Ja'far ibn Abi Talib. Bular hammasi shu Abu Bakr roziyallohu anhu. Bundan boshqa yana qancha sahobalar Abu Bakrning da'vati bilan islomga kelgan. Abu Bakr roziyallohu anhu shu da'vat qilgan. Odamlarni islomga, iymonga chaqirgan. Abu Bakrning ta'sir doirasi kuchli bo'lgan. Bir odam ta'sirlanadigan emas, ta'sirini o'tkazadigan odam bo'lgan. Biz ham Abu Bakrdan ibratlanishimiz kerak. Shu odamlarni namozga, islomga chaqiradiganlardan bo'lishimiz kerak. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadisida keladiki, Abu Hurayra rivoyat qilgan hadis, Imom Muslim o'zining sahihlarida keltirgan, "Li'an yahdiya bikallohu rajulan wahidan khayrun laka mimma tala'at alayhi ash-shams." Khayrun laka min ad-dunya deydi. Boshqa rivoyat. Yana bir rivoyatda khayrun laka min humurun ni'am deydi. Bir odamni sen tufayli islomga kirib qolishligi butun dunyo seniki bo'lgandan ko'ra yaxshiroq deydi. Bir odamni sen tufayli iymonga kelib qolishligi quyosh nuri qayerga tushadigan bo'lsa, shu seniki bo'lgandan ko'ra yaxshiroqdir deydi. Yana bitta hadisda bir odam sen tufayli musulmon bo'lib qolishligi seni qizil tuyalarning hammasi seniki bo'lgandan ko'ra yaxshiroqdir deydi. Biz ham odamlarni da'vat qilishimiz kerak. Biz Amerikaga borib, Yevropaga borib, ularni namozga chaqirishimiz shart emas. O'zimizning uyimizdagi o'g'illarimizni, qizlarimizni chaqirishimiz kerak. Masjidlarda namoz o'qishga targ'ib qilishimiz kerak. Uyat bo'ladi. Agar Amerikadan kelib, Yevropadan kelib bizni musulmonlarni ular da'vat qiladigan bo'lsa, da'vat qilyapti ham. Shuning uchun biz Allohdan qo'rqishimiz kerakki, bizga u yerdan da'vatchilar kelib qolmasin. Biz yoshlarimizni shu boshqa dinlarga olib kelib qo'ymasin. Agar otalar, onalar beparvo bo'ladigan bo'lsa, bolalarini masjidda namoz o'qishga chaqirmaydigan bo'lsa, unda bizning holimizga nihoyatda xunuk ishlar bo'ladi. Abu Bakr roziyallohu anhu juda ko'p odamni islomga targ'ib qilgan. Yana Abu Bakr roziyallohu anhuning fazilatlaridan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadiki, Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda, buni ham Imom Muslim keltiradi. Ayyu rajulin anfaqa zawjatayn yunada min babil jannah va ayyu rajulin salla yunada min babil salah. Jannatda mana jannat eshiklari bor. Odamlar qaysi amalda sizlar ko'proq turgan bo'lsa, shu jannat eshiklaridan chaqiriladi deydi. Shu eshiklardan bittasi, qaysi bir odam ikkita xotiniga infoq qiladigan bo'lsa, jannatda shunaqangi eshiklar bor, shu eshikdan chaqiriladi. Ey Abdulloh, sen dunyoda yaxshi ish qilgansan deb aytiladi deydi. Kim ko'p namoz o'qiydigan bo'lsa, salat eshigi bor, shu salat eshigidan chaqiriladi deydi. Kim ko'p sadaqalar bergan bo'lsa, sadaqa eshigi bor, babu sadaqa, shu eshikdan chaqiriladi deydi. Kim ko'proq roza tutgan bo'lsa, Rayyon eshigidan chaqiriladi deydi. Shunda Abu Bakr Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytadiki, "Ya Rasululloh, bir odam shu eshiklarning hammasidan ham chaqirilishi mumkinmi?" deganda, "Arju an takuna minhum ya Abu Bakr" dedi. Shu hamma eshikdan chaqiriladigan siz bo'lsangiz kerak, ey Abu Bakr deb aytgan. Yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan hadisda keladiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni aytadi, masjidda o'tirib, "Kim bugun roza tutdi?" dedi. Abu Bakr men dedi. "Kim bugun it'amut ta'am, bir miskinga taom berdi?" dedi. Abu Bakr men dedi. "Kim bugun janozaga qatnashdi?" dedi. Abu Bakr roziyallohu anhu men dedi. "Kim bugun kasal ko'rgani bordi?" dedi. Kim kasal ko'rdi bugun desa, Abu Bakr roziyallohu anhu men dedi. "Majtama fi imrin illa dakhalal jannah." Shu to'rtta sifat bir kishida bir kunda jamlanadigan bo'lsa, jannatga kiradi deb aytadi. Abu Bakr roziyallohu anhu jannat ekanligi haqida Rasulullohdan juda ko'p hadislar kelgan. Shu 10 ta jannatga kiradigan sahobalarning birinchisi Abu Bakr roziyallohu anhu bo'ladi. Abu Bakr roziyallohu anhu haqida bu Ramazon oqshomlarida dasturlarimizni hali ko'p davom ettiramiz. Vaqtimiz bo'lib qolgan ekan, ertaga yana keyin joydan davom ettiramiz. Bir duo qilamiz, Alloh subhanahu va taolo bizlarni ham sahobalarga o'xshab yashashlikka muvaffaq qilsin. Ularni o'zlarimizga bir namuna qilib oladiganlardan qilsin. Allohumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha va ajirna min hazzid dunya va min azabil akhirah bi rahmatika ya arhamar rahim.